Qaranglar, qanaqa qiz bu. Sochimni buzibsan. Buzmayapman. Sochimni buzibsan. Buzmayapman. Qizim, katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Ha. Qizim, katta bo'lsang kim bo'lasan, aytishing. Aytmaysanmi? Aytmaysan a? Xafa bo'lmaysan. Shu ayt. Ha, katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Hı? Kim bo'lasan katta bo'lsang? Tur, manga qara. Qizim katta bo'lsa, kosmetolog bo'ladi. Tushunarmi, bacham? Jo'rayeva Xulijaxon kosmetolog vrach bo'ladi и o'zini klinikasini ochadi. Tushunarmi, qizim? Qizimni aytishi bo'yicha. Это не моя мысль, не мои мысли, это мысли Xulijaxona. Turing, o'zi chiroyli qilib ayting, qizim. Shunaqa qilib desak, обед ni kutamiz, och qolib ketdik.